Ha. Ey, bo'ldi. Nima san Maxfiratga sovchi qo'yyapsan? Asabimga o'ynashma, qo'y yog'ila hozir ikkalangni ham. A, bachkana bo'lma, ya, kap katta odam. Menga qara, san kim, bu kim, man kim? Eshit. San kim, bu kim, man kim? Yur, o'zidan so'raymiz, kimni sevar ekan. Yur. Yur. Mo'ridan to'ndi kiydir. Bilmadim, endi bir talantinglarni ko'rsatinglarchi. Ko'rsat, ko'rsat. Ko'rsataman. Shumi talanting? Uchta shajilkani olding xolos-da. Mana bu Maradonani shortigini. Sen parosati yo'q, kiyib yur. Man ko'rsataman talantni. Anqaytirib qo'y. DJ Angelo. Ella conmigo andaba martillando. Ella conmigo. Sen tusholmayapsan. Bunaqada kampirni yutqizib qolsan, sal emotsiyalar bilan, ko'zlar bilan o'ynagin, o'rtog'im uchun. Minuto pa' que esté en la casa. DJ Angelo. Ella conmigo andaba martillando. Ella conmigo andaba martillando. To'g'risini aytsam, menga 3-sinfdan beri Nodir yoqardi. Endi nima deysizlar? Peshonam to'la omad ekanda. To'xta, qo'ynimda ilon saqlagan ekanman. Men seni tomchilardan qizg'onardim. Senga yomg'irda yurish yoqar ekan. Hozir to'nga qabayman.